bugungi asosiy mavzu jannat onalar oyog'i ostida deb nomlanar edi mana shu mavzu bo'yicha inshaalloh matnlari ma'nolarini aytgan bo'lamiz qala qala ala ala Muhammadin allazi ar-rijal va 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 alihi man tabi'ahum ila amma ba'du muhtaram jamoat ma'lumki muqaddas dinimiz onalarimizni e'zozlashga ularga hamisha mehribon shirin so'z hokisor bo'lishga va xizmatlarida doimo shay şey turishga buyurgan chunki farzandini to'qqiz oy qornida avaylab ko'tarib yurish homiladorlikni qiyinchiliklariga bardosh berish tug'ish chog'ida mashaqqatlar tuqqandan so'ng ikki uch yilgacha qo'lidan qo'ymay ardoqlab parvarishlash bolasi uchun bir tunni bir necha bo'lakka bo'lib oromdan kechish hatto ulg'ayib uylik joylik bo'lib ketganida ham mehrini shafqatini marhamatini ayamaslik faqat onalargagina xos buyuk fazilatdir bu gaplarni birdan bir qandoqdir bir soniyalarda qandoqdir bir daqiqalarda o'qibuorilyapti o'qiladi lekin bu aytilayotgan narsalar جدیم كتب بر القرآن لر قرآن الله تبارك و تعالی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها سورة sure أحقاف biz insonni ota onasiga yaxshilik qilishga buyurdik onasi uni qornida qiynalib ko'tarib yurgan va uni qiynalib tuqqandir Alloh taborak va taolo bandalariga ota onasiga yaxshilik qilishni buyurdik uni qiynalib ko'tarib qiynalib tuqqandir ikkita jarayonni bu yerda aytilyapti misol qiynalib ko'tarib qiynalib tuqqandir yonigizda bir kitobni ko'tarib yursangiz ikki kilo bir bir kilo kattaroq kitob bo'lsa sal qiyinroq bo'ladi kelingnd bir kilolik kitobdeng bir kilolik kitobni ko'tarib yursangiz bir ikki soat ko'tarib yura olasiz ikki soat ham ko'tarib yur olmaysiz ko'tarib yurish qiyinda bir kilolik narsani bir soat ikki soat birodarlar kecha kunduz ona bolani to'qqiz oy ko'tarishi haqida gap ketyapti to'qqiz oy tinimsiz <laughs> hamma joyda u u odamni ba'zi harakatlarini cheklaydi u homilador ayol nihoyatda cheklanadi ko'p narsadan cheklanadi mashaqqat chekadi o'sha aytilmoqda qiynalib tiqqandir hatto ulamolar <laughs> ona ko'zi yorishini tug'ishini o'limga taqqoslashgan hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ayollardan savol bo'lib <laughs> qolibdi ey ollohni rasuli a bizni erlarimiz erkaklarimiz jahodlarda qatnashadilar ularga ulug' ajrlar ulug' savoblar yetadi bizgachi bizga hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan shunaqa mazmunda javob bo'lgan ekan mo'mina ayollarni esolomon ko'z yorganlari tuqqanlari ular g'oziylikni g'oziylik ya'ni jangda yutib chiqqan erkakni savobini topadi jangda yutib chiqqan erkakni savobini topadi to'lg'oq paytida olamdan o'tgani shahid erkakni savobini topadi degan ekanlar homilador <laughs> ayol o'sha tug'ish holatiga ketayotgani o'sha holati birodarlar bahodirlarni haligi zo'rlarni erkaklarni qilich bilan kamon bilan safda turgani bilan barobar ekan u qahramon u to'qqiz oy ko'tarib yurib to'qqiz oydan keyin eng og'ir mashaqqatni boshidan o'tkazadi o'sha holatda olamdan o'tsa shahid o'ladi deyilgan يا نأيت أي تأدي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا علوا وطانا سنة رازق للشاب يردك بس ان صانه وطانا رازق ليش كاب يردك و لك استقال زيف ليك بلان qornida ko'tarib yuradi homilador ayolga nazar tashlasangiz ko'rasizki kundan kunga og'irlashib boradi kundan kunga og'irlashadi kundan kunga og'irlashadi tug'ildi alhamdulillah tug'di esalomon omon qutuldi yana yengil bo'ladimi yo'q endi undan ham og'ir bo'ladi endi kechasi uyqu yo'q bir kechani to'rtga bo'lgan beshga bo'lgan erkakka uni farqi yo'q uni uni yig'laganch tovushini ham eshitmaydi u bechora haligi ahvol shu qur'onda aytilgan ekan shu mashaqqatlar shu holatlar aytilgan ekan jarasulllohrasullloh

odamlar ichida mening chiroylik muomalamga eng haqli odam kim kimga yaxshilik qilay kimga chiroyli gapiray kimga kimga kim o'shanga haqlik hazrat payg'ambarimiz rasululloh salllohu alayhi vasallam aytadilar onang dedilar onang dedilar kimni hurmat qilay kimni izzat qilay kimga xizmat qilay kimni yaxshi ko'ray kimga shirin so'zlar aytay onangga keyinchi yo rasululloh onangga keginchi ya rasul onangga keginchi ya rasulolloh otangga uch marta onangga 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 otangga جاءتني مسكينه تحمل ابنتين لها فاطعمتها ثلاث تمرات فاعطت كل واحده منها تمره ورفعت الى فيها تمره لتاكلها فاستطعمتها ابنتها فشقت تمره التي كانت تريد ان تاكلها بينهما فأعجبني شأنها فذكرت الذي صنعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن الله قد أوجب لها بها الجنة أو أعتقها بها من النار عائشة نمز رضي الله عنها أي بر أيال كيلد إكي بالاسن يتيلة أيال demak bir ayol ikkita bolasini yetaklab kelib turibdi işte uchta odam oysha onamiz roziyallohu anhu aytadilar uch chavoga mo'ljallab uchta xurmo berdim bersam haliga ona bittasini bolasiga berdi ikkinchisini bolasiga berdi uchinchisini ushlab turgan edi bolalardan biri o'zini xurmosini yeb yana onasiga tarmashdi o'zini yegisi bor bechorani haligini ham bolasiga berdi bu hol meni hayron qoldirdi uni mehri meni hayron qoldirdi bitta joyiga e'tibor bering oysha onamiz roziyallohu anhu umma mo'minin onamizda farzand bo'lmagan uni tarix biladi u kishi tug'maganlar haligi ona bilan bolani o'rtasidagi mehrni ko'rib hazrati oysha onamiz payg'ambarimizga tasirlarib aytyaptilar yo rasululloh shunaqa bo'ldi ikkita uchta xurmo bersam o'zini ham xurmosini bolalariga ilinyapti hazrati payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vassallam marhamat aytdilar mana shu qilgan ishini o'zi shu ayolni jannatga kiritadi yoki dovzaxdan xalos etib qo'yadi deganlarni keltirgan ekanlar birgina mehri shu onalik mehrini o'zi o'sha jannatga kirishiga yoki do'zaxdan qutulishga sabab ekan e birodarlar g'alati narsalar qulog'imizga kiryaptiku iloyo ko'rmaylik ham kuymaylik ham unaqa holatlarni bu onalar farzandini ahlatxonaga tashlab ketayotgan ekanku insoniyatni tabiatiga zid bo'layotgan holatlar bo'layotgan ekanku bu Bo, hadislarni o'qib berish kerak shekilli har kuni har <laughs> kuni eslatib turish kerak shekilli odamlar <laughs> bolasini olib chiqib sotayotgan <laughs> ekanku birgina bolasiga ilingan xurmosini o'zi yetarli ekan jannatga kirmog'iga yoki dovzaxdan qutulishiga bir kuni moviya ibn jahima roziyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni huzurlariga kelib shundoq dedilar <laughs> يا رسول الله اردت ان اغزو وقد جئت استي أستشي استشيرك وقد جئت استشيرك فقال هل لك ام هل لك ام قال نعم قال فالزمها فان الجنه تحت رجليها انا وشاهدت Ravahu el imam en nesaiyyü ve imamul hakimu en muaviyyete ibn cahimete radıyallahu anhu. Ey Allah'ın Resulü, ben gazatke barmakçı edim. Uruşka, cengiye barmakçı edim. Meslahat ingizini alış uçun keldim. Şunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ona en Dediler. Men. Ha? Dedim. shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam onangni xizmatlarini g'animat bilgin chunki jannat o'sha onangni oyog'ini ostidadir deganlarni keltiryaptilar urushni jangni ko'zlab chiqqan yigit bahodir payg'ambarimizga maslahat solyapti ey ollohni rasuli sizni yoningizda bo'lgani jang qilgani keldim hazrati janobimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam tushundilar uni holini u jannatni xohlovchi inson ollohni rahmatini talab qilgan odam payg'ambarimizuni tushundilar holini payg'ambarimiz hol bilardilar odamni ichki dunyosini bilardilar maqsadi u kishi maqsadlar u kishiga ayon edi rasululloh so'rayaptilar onang bormilar borlar yo rasululloh sen o'shalarni xizmatini qilgin jannat o'sha onani oyog'ini ostidadir أن رجلا كان بالطواف حاملا أمه يطوف بها فسأل النبي صلى الله عليه وسلم هل أديت حقها قال لا ولا بزفرة واحدة بركش أنسني يلكس دك وتريب بيت الله نتوافق لرئيده توافق نتوجد onamni mendagi haqlarini ado etdimmi deb so'radi bu voqea hasan al basriy bilan bo'lgan degan gaplar bor ba'zilar aytadilarki e yo'q bu voqea hazrat sahobiy bilan bo'lgan voqea deydilar har holda shu voqea bo'lgan ekan birov onasini opichlab kavbani atrofida tavof qilib aylantirib tavof qilib shunda onasiga aytgan she'rlari ham bor uni onasini ko'tarib yurgan haligi yigitni aylantirib yurib buni bir ulug' zot kuzatib turgan bo'ladi tavof tugagandan keyin ulug' zotni oldiga kelib siz ko'rib turguandingiz men onamni haqqini ado etdimmi ado etdimmi desalar yo'q sen to'lg'oq azobidagi bir marotaba oh urishini haqqini ham ado etolmading deb javob bergan ekanlar ولغاكية فايتة عذابنا أزوبنا بيتسنيم أدقلان مالي. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله إني أصبت ذنبا عظيما فهل لي توبة؟ قال: هل لك من أم؟ قال: لا قال هل لك من خالة؟ قال: نعم. قال: فبرها. yoki okay, fabarha hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga bir kishi keldi dedi ey ollohning rasuli men katta gunoh qilib qo'ydim dedi katta gunoh qilib qo'ydim dedi endi o'sha şey, zotni nima gunoh qilganlarini ham yozgan joylari bor hozir u tomonga o'tmoqchi emasmiz devudi hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam onang bormilar dedilar u aytdiki yo'q onam yo'qlar xolang bormilar ha xolam borlar ana shunga yaxshilik qilgin degan ekanlar dinimizda bir voqea bor voqea shuki gunoh qilib qo'ygan odam gunohiga tavba tasarruh qilib ketidan bir savob qilib qo'yish kerak bir xayr qilib qo'yish kera o'sha qilgan gunohini e'tirof qilib shu qilgan gunohimga kafforat bo'lib tursin jarima bo'lib tursin robbimni oldida de bir arzimas bo'lsa ham bir gunohimga kaforat bo'lib tursin shu narsa bor ekan hazrat payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'rayaptilar onang bormilar onam yo'qlar xolangchi xolam halen borlar o'shanga yaxshilik qilgin birodarlar bir hadisda keltirilganki xola ona o'rnidadir amaki ota o'rnidadir degan mazmunda hadislari bor goda xolalar amakilarga qilingan yaxshilik ham onalardan keyin otalardan keyin shunaqa bir hisoblanishi bor ekan mana shu mashhur voqea ham keltirishgan bu yerda bismillahi rohmanir rohim وله والدة وكان به بياض فمروه فليستغفر لكم رواه الإمام مسلم عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنا وش حديث مشهور حديث البتة طابع لردن إن يس ويس بولب ويس بولب تولغ اسم ويس بن عامر Al-Qarani. Albatta tobiinlardan eng yaxshisi uvays bo'lib uning bir onasi bor uvaysni qo'lida tangachalik oqligi bo'lib u doimo onasini xizmatidadir shunaqa kasalliklar bor abros deydi hazrati uvays qaraniyda shu hamma joylarda shunaqa ekan shunaqa bo'lib qolgan ekan onaga qilgan xizmatlaridan haligi narsalar hammasi ketib qolgan ekan chiroyli bo'lib qolgan ekanlar lekin tangada qolgan ekan qo'llarida taxminimda chap tomonni chap tomonni bashmaldoqni ustida de degan shu chap tomonda ko'rintiradigan bir tangaday joyi qolib ketgan ekan ulamo aytadi bandasi ollohga yalinadi gunohini kechirilishligini bandasi Allohga yalinadi unga mol davlat berilib mushkuli oson bo'lishligini lekin bandasi gunohlari kechirilib mushkuli oson bo'lib ne'matlangandan keyin bandasi unutib yoradi. bo'ldi ishim bitdi eshagim loydan o'tdi bo'lmasin uchun ba'zi dardlardan Allohim o'sha bandasida saqlab qo'yar <laughs> ekan <laughs> o'tgan kuni esiga tushib tursin degan ma'noda uvays qarani hazrat o'sha holatni ko'rsalar eski holatlari eslariga tushib turadi albatta tobinlarning eng yaxshisi uvays bo'lib uning bir onasi bor uvaysni qo'lida tangachalik oqligi bo'lib u doimo onasini xizmatidadir ertadan kechgacha onasi o'zlari ot boqar ekanlar voy qarani ot boqar bir badavlat odamni boqarlari ekan otga bedani solgan yemni solgan xoay solgan suvni bergan darrov onani oldiga kelgan onani savatga qo'yib qo'ygan ekanlar bunday savatga solib arqonga ilib onani beshikka o'xshatib haligini allalab o'tirar ekanlar otga ovqatni berib tagini tozalab yana kelib onaga onajon makkada oxir zamon payg'ambari chiqibdilar ismlari muhammad ekan shu odamni yaxshi ko'rib qoldim bir borib ko'rib kelaymi onajon ruxsat bering u bo'layotgan holatni yozganlar yozyaptiki vaysqaranin onasidan payg'ambarimizni ko'rib kelgani ruxsat so'raganida vaysqarani onasi uchun qarab turuvchi bir odamni ham tayinlagan lar borku shunaqalar bo'lgan ekan onajon sizga shu qarab tursin man payg'ambarimizni ko'rib kelaman ona aytdiki meni o'ldirib keta qol bolam dedi birovga tashlab ketma dedi ha mayli mana u qarab turadi demadi qoldi rasulullohni oldilariga borolmadi payg'ambarimiz madinaga ko'chib keldilar hijrat qilib keldilar yana o'sha holat endi madina makkadan ko'ra ancha yaqin edi u aysqarania 2 kunlik yo'l ekan taxminan o'sha 100 kilometrdan oshiqroq ekan yo onajon madinaga ketdilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu kishini ko'rib kelay. yana o'sha gap bo'ldi mani u o'ldirib <laughs> <laughs> keta qol bolam kimga tashab ketasan bolam payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam olamdan o'tib ketdilar vayz uh, qaraning ko'rolmadi yetib kelolmadi hazrat payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kun soatlari yaqinlashar ekan hazrati ali karramallohu vajahu yana bir qancha sahobalarni oldilarida bir xirqalarini tortiq qildilar bu tortiq o'sha hirqa cho'pon hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan merojga chiqqan edi hozir o'sha cho'pon turkiyada istanbulda eksponat qilinadi har yili ramazon oyida vayz qaraniyga berilgan o'sha cho'pon eksponatga qo'yiladi vayz qaraniyni qirq to'qqizinchi farzandlari ekan hadichaxon akani ismlari bir yozgan narsam ham bor edi u kishiga atab shu kishini qo'llaridagi narsa ekan muzeylarga odamlar ko'rsin uchun olib chiqilar ekan ramazonni o'zida shu eksponatni kelib odamlar ko'rib hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu xirqani uvaisga yetkazinglar hamma bir biriga qaraydi uvays kim uvays u xirqaga hamma paydam o'sha hirqani manga bersalari edi manga qolsa edi hamma o'sha hirqani hirqalari vays kim tobainlar ichidan yamandan bir ummatim bo'ladi u yamanlik bo'ladi u murodlik bo'ladi u qaranlik bo'ladi uning oti uvays bo'ladi otasini oti omir bo'ladi uni oqi bo'ladi qo'lida tangada qolib tuzalgan bo'ladi uning onasi anası bo'ladi onasini duosini olib rozi qilgan bo'ladi uni ko'rgan odam iltimos qilsin gunohini so'rasin ollohdan o'shani duosi ijobat bo'ladi deb payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi riqani berdilar janobimizni vafotlaridan keyin oradan ozgina vaqt o'tib hazrati ali karramallohu vaja haligi hirqani ko'tarib uvayz qaraniyga olbborib bergan ekanlar hozirgi kunda uvayz qaraniy hazratlari roziyallohu anhu turkiyani raqqa degan joyida ko'milganlar bilol ibn raboh bilan yonma yon yotadilar muazzin Bilal bilol borlarku o'sha zot bilan yonma yon ko'milganlar birodarlar bu yerdagi voqea shuki bir otboqar bir otboqar hazrati payg'ambarimiz rasulullohni tillariga tushib hadislarda kelib u kishiga insoniyatga nasib qilmagan ulug' bir xirqani hadiyani olgan mana man degan dunyoni boylari o'sha xirqa uchun millionlab milliardlar berar mana man degani o'sha xirqa uchun o'sha voys qaraniyga otboqarga berilgan ekan sahobalar ham bor atrofida ko'p sahobalar bor rasulullohni atroflarida uni sababi bitta edi o'sha odam onani duosini olgan ekan mana onani duosini olganni maqomi bormi uni til ifodalaydigan narsa bormi uni yozilgan qonuniyatlar bormi uni martabasi qancha ekanligi uni savobi ajri ko'p ekanligini ifodalovchi hujjatlar bormi yo'q unaqa hujjat yo'q chunki onani xizmatini qilgan odam onani duosini olgan odamni martabasi o'shancha baland ekan o'shandan buyon o'sha firqani insoniyat ziyorat qiladi ha o'zimizni enimizga kiyib olgan cho'ponga o'xshagan bir material yo'q birodarlar uni kiygan zotlar onasini hurmat qilgan onasini izzat qilgan onasidan duo olgan odamlar ekan o'shandan buyon o'shandan buyon onani hurmat qilgan otani hurmat qilgan tillarda doston ekan ey ollohim onalarimizga hurmat qilishni onalarimizni hurmat qilishni barchamizga nasib etgin biz ham odam bo'lib yaraldikku biz ham bir odamni farzandi bo'lib yaraldikku o'sha uvays qaraniydek ulug'larni o'sha sahobalar ham bizga o'xshagan insonlar ediku ollohim o'sha yaxshilarni yo'lini bergin onani rozi qilishni ollohim barchamizga nasib etgin lekin tangani ikki tomoni bor deganlaridek ikkinchi bu holatlar ham bor o'shani ham o'qib oh qo'yaylik noiloj o'qimasak oh bo'lmaydi uni ro'ima anfu رغم أنف رغم أنفه رجل أدرك والديه أحدهما أو كليهما عنده عنده الكبير كبر لم يدخله الجنة رواه مسلم برن يرجع إشكالاً سن برن يرجع إشكالاً نعوذ بالله payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallamni so'zlarida bunaqa bir keskin gaplar kelishi kelishicha nodir gaplar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam birovni qarg'amaganlar u kishiga toshlar otilib u kishidan qon chiqqanda ham la'nat o'qimaganlar lekin mana shu yerda la'nat ketyapti burni yerga ishqalansin burni yerga ishqalansin burni yerga ishqalansin kimni ota onasi tirik topib ota onasi tirik topib yoki ikkovidan bittasini tirik topib otasi o'tib ketgan onasi qolgan onasi o'tib ketgan otasi qolgan shu ikkovidan bittasini tirik topib o'shani xizmatini qilib duo olmaganni burni yerga ishqalansin burni yerga ishqalansin burni yerga ishqalansin xo'jayining <laughs> rahbaring toqqa olib chiqib kel og'ayinlarim bilan xarajat qilib kel andoq mandoq xizmatni buyurganda anovi xizmat buyurolmaydigan mushtiparni bir hisobga olib qo'ygin birodar xo'jayiningga bir umr xizmat qilib bir kuni haydalasan oxiri onangga xizmat qilib oxiri uvays qaraniy bo'lasan ikkovini o'lchab ko'r qaysi biri qancha aqli yetyaptiku savob gunoh foyda zarar ey birodarlar ota ona ota ona hayot topsak agar o'shalarni roziligini rizoligini olsak bizga bir ulug' bir baxt ekan yoki ikkovlardan bittalari qolgan bo'lsa o'shalarni roziligini olib olsak o'sha şey ham baxt ekan o'sha ishni qilmasak ahvolimizga voy ekan payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam unaqa odamlarni burni yerga ishqalansin hayotda ko'ryapmiz ota onasini duosini olgan aziz mukarram ulamo aytadi shu joyiga ko'p aytamiz shu gapni qimor harom haromligini hamma biladi uni biz ham maqtamoqchi emasmiz lekin o'sha ota onadan duo olgan qimorvozni oshig'i olchi degan o'zi qimorvoz o'zi harom xarish lekin onadan duo olgan uni hech kim yutolmas ekan birodarlar onadan duo olgan otadan duo olgan hamma davrda hamma joyda ulug' ekan ulardan duo olmagan ularga bee'tibor bo'lgan xor ekan zor ekan bundan keyin ham shu zayilda davom etar ekan odamlar o'zini baxtini istab lotareya o'ynayapti medvedlarga ketib qolyapti uzoq o'lkalarga mayli rizqini qidirib tirikchilik qilaman In endi eng foydalisi o'sha uyda şey, qolgan onaga otaga qilgan xizmatimiz ulug' ekan ollohim gunohlarimizni kechirgin ollohim hidoyatingga boshlagin hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat etadilar odam bolasi borki hammasi xatokor hammasi gunohkor lekin shu gunohkorlarni xatokorlarni ichidagi En eng yaxshilari xatolarni anglaganlari tushunganlari tavba qilganlari tavba qildik allohim gunohlarimizni kechirgin hidoyatingga boshlagin o'tgan ota onalarimizni mag'ufiratu rahmat qilgin qolgan ota onalarimizni umrlariga rizqlariga iymonlariga barakot bergin biz ham odam bo'lib ota onalarimizni xizmatini qilish baxtini ollohim barchamizga nasib etgin inshaalloh bu mavzularga yana qaytamiz bu ona haqidagi ota haqidagi mavzu doim ulamolarni birinchi navbatdagi mavzulardan hisoblanadi inshaalloh bu haqida yana ma'lumotlar berib boriladi